Bolangiz bir narsa qilaman desa, otang qilganini qil demang. Otang qilgan ishni qilsang bo'lmaydimi demang. Chunki biz ko'p ish qilmaganmiz-ku, bir otalar o'laroq. Nima qildik? Juda katta ishlar qilmaganmiz-ku. Qo'yib beraylik, kattaroq odamlar bo'lishsin. Bizdan yaxshiroq bo'laversin. O'zimizni ozgina bilgan narsalarimizni ichiga qamab qo'ymaylik ularni. Holatlar mana. Bu yoqda mana hop алюминиевый budura qo'shiladi. Hop, kaustik soda. Hop, sementlarimiz mana 2,5 qopda qolibki. Стекловата qo'shiladi va qum. Mana shu joydan qoliplarga xudo xohlasa quyilib chiqariladi va сушилка bizga mana qo'shamiz. Сушилка bizda 24 soat turadi bu g'ishtlar va mana olib chiqilgan сушилка bizdagi g'ishtlar mana пар larini qaranglar. Ichkarida 70 gradus bo'ladi. Mana g'ishtlarimizni holati mana zo'r zo'r. G'ishtlarimizni holati mana.